Lada avtomobillarini 6 million so'mgacha foyda bilan xarid qilishingiz mumkin. Shoshiling. Bo'ydoqni bo'ydoqdan nima farqi bor? Yaproqsiz yaproqdan nima farqi bor? Erta kech qaytaman boraman desang, janubi shimoli g'arbi sharqi bor. Ammo seni kutar bitta zo'r shior. Alvido muhabbat, assalom ro'zg'or. Hurmatli teletomoshabinlar, assalomu alaykum, assalomu alaykum deb qolamiz. Jonlon Shodmonov kelish kerak, hech qanday kelmayapti. Assalomu alaykum. Yaxshi savollaringiz yaxshi. Hurmatli teletomoshabinlar, demak, zo'r to'kanalmi tez-tez? Akajon, hozir 1 daqiqa. 8 bo'ldi-yu. Jonlon Shodmonov kelmayapti. Mana zo'r to'kanalning eshigini oldamiz. Biz demak, sirli Sirdaryoga ketishimiz kerak. Mana xabarlar kelmadimi? Bolalaringizda mas'uliyat yo'q. Ha, bo'ldi, yemasam har doim deb ish qilib yuramiz. Kimdir kelmay qolsa, kimdir o'rniga bosib ketaveradi. Men ketaveraman-da. O'zingiz ketaverasiz. Ketaveraman. Demak, Jonlon Shodmonov, uyalsangiz bo'lardi. Ertalab to'g'ri 6, ozgina uyqudan turib, uyqingizni qizg'ansangiz, biz bilan Sirdaryoda shunday narsalarni ko'rardingiz. Eng afsus bo'lsin. A, baliqli bo'ladimi? Men buni hozircha bu sizlarga sir o'rtoqlar. Qaytishlarini 10 kun 10 kun baliq bilan qaytasizlar. Lekin qistir-qistir yo'q. Shartmas. Boramiz Sirli O'zbekistonni bugun men faqat Qovlun mahallini emas, men sizlarga Sirdaryoni Sirli O'zbekiston sababini aytaymi? Bugun Sirdaryo viloyatidagi Sayxonobod tumani bugun paxtani bajardi. Bugun bayram bo'lyapti yo'q. Bayram qanaqa bo'layotganini o'z ko'zlaring bilan ko'rasan. Demak, vaqtimiz chegaralangan, hurmatli tomoshabinlar, ketdik. Hurmatli mana aziz teletomoshabinlar, Zo'r TV kanali Sirli O'zbekiston ko'rsatuvi Sirdaryoga qarab yo'l oldik. Demak, kayfiyat ko'taramiz. Sirdaryoga borib nima qilamiz hozir? Birinchi biz paxta zavodidan boshlaymiz. Paxta zavodi. Paxta zavodida sizga men sizga ko'rsataman paxtani. Qanaqa tayyorlanishini paxtani? Qanaqa tozalanishini? Tozalanishini, sifatini. Biz boyda bir gaplashib ketyapmiz. Ular nima yo'qoldi bular? Qon taxtachilardimi? Qo'shiq eshitish uchun. Nimaga ular chim ketyapti? Mana shunga qarayman, bularga qisqir-qisqir qilish kerak menimcha, bor. Ey, menga qara, Bayda g'azalga. Jahongir aka, yomoni. Ha, eshitdingmi? Bayda g'azalga usta deb eshitganman sizlarni. Ey, to'xtagin gapim bor. Shilib ketma yonimdan ey dildor. Ay ay ay. Kechalar bedor, uyqusizlikdan bo'lib qoldim bemor. Azor berdi jonim adam, rahmi kelmaydi qolma. Sevgani bormi gumonima, beqilay shu durmani bormi. Hali alamimni olaman, man bitta gapli bo'laman. Jon bo'lib olib o'zim bilaman, bilaman, bilaman. Voy assalom guli, ko'ylaklari guli. Savlat to'kin yoningdaman, yoring bo'lib yuring. Ay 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 guli. Voy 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 guli, oshiqlaring ichida bitta o'zim yoring bo'ldi. Do'konimni qo'ying kameraga. Hurmatli Zo'r TV kanali muxlislari, aziz do'stlar, mana Sirli O'zbekiston ko'rsatuvi bilan eslatib o'taman, Sirdaryo bilan. Birinchi bek olib kelishadi paxtani tarozidan tortishib, ana undan keyin zavodlarga olib borishadi, ishlab chiqarish zavodlariga. A, bo'tkani kirdik-ku. Men sizlarga hozir bu yerda bir juda ham katta qurilish ketyapti, o'shani ko'rsatmoqchiman. Sirdaryo Polytex kompaniyasi hozir klaster bo'lgan. Tekstilni. Tekstilni. O'rta Osiyoda eng katta tekstilni sizga aytib qo'yaman. 25 million yevroga qurilayotgan qurilish bo'lyapti. Hozir men albatta sizga ko'rsataman bu narsani. Ha, hormanglar. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, majdaga yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Majdaga qanday? Savollaringiz yaxshimi? Sirdaryo Polytexda bosh menejeri. Xom ashyoni chetga eksport qilmasdan tayyor mahsulot sifatida valyutaga chetga mahsulot sotamiz. Tolani ham o'zimiz qayta ishlaymiz, chigitni ham o'zimiz qayta ishlaymiz, xudo xolasa. Mezlar bor, mezlar qurilyapti. Demak, hamma ishni o'zimiz qila olamiz. Yo'q, biz bu yerda juda katta zavod qurilyapti. Sababi siz hozir mana zavod ko'rib turasiz, mana shu yerda. Shu taxminan qachon bitadi deb o'ylayapsiz? Taxminan. Taxminan 2 yilda bitsa kerak. Ey, siz Sirdaryoliklarni qanaqa quruvchiligini bilmaysizmi? Bular endi
Turkiya'dan aborudovaniye nima keladi? Ha, ana yig'ilib. Sen uch panellar asosida quriladi. Bular hozir asosan birinchi navbatda 218 ga 76. Ya'ni 18 metrga 76 metr emiga. Nechta ishchi o'ringa belgilangan hozir? 700 ta ishchi o'rin yaratiladi shu yerda. Admajdagi mana Jahongir aytdik, taxminan 2 yilda qurilsa kerak deb o'ylayapti. Qancha vaqt ketadi bunga? Yo, bu yerda quruvchilarimiz ham bor. 1-aprelga tugatish rejalashtirilgan. 2020-yil. 2020-yil. 1 yil ekan-da. Hozir Turkiyadan mutaxassislarni ham jalb qilganmiz. Qurilishga Turkiyadan mutaxassislarni ham jalb qilganmiz. Turkiyaning mutaxassislari mana Tolib degan kelgan Turkiyadan injener. Hozir mana qurilish ish avjida ko'ryapsizlar. Mana hormang bo'lar. Qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Bu bitta aralashtiradiganmi? Ha, bitta aralashtiradi. Bu nima o'zi? Qanday? O'zi soladi, o'zi aylantirib, hammasini o'zi qiladi. O'zi qiladi, hammasi. To'xtanglar, darsa bilib olaylik. Bunga betonni qo'lda solasizmi? Yo'q, hammasini texnika qiladi. Texnika qiladi, o'rta. Suv o'zi oladi, suv. Suvni beton mana yerdan solasizmi? Mana yerdan rastvor solinadi mana. Yo'q, bu shag'aldi. Ha. Shag'aldi. Ya bo'la, chiring pastga, chiring. Chiring yana. Shag'aldi, sement. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek biz Sirdaryo viloyati Sayxonobod tumanida biz mana qurilish avjida. Eng keraklisi radioda amak vatingiz nima edi? Erkin. Erkin bo'la, vodiy sadosini eshityaptilar. Ha. Tushing, demalingiz, siz hali kelasiz. Menga qara, men eshak aravada katta bo'lgan bo'laman. Bu eshak arava emas, bu texnika bu. Eshitdingizlarda shaharda lift deyiyo'q. Bizda lift deydi buni. Bo'la, tushiring pastga. Mana, birni bosish ham shart emas. Bo'la desangiz bo'ldi. Bo'la, ketdik. Jahongir bir narsa aytib o'taman. Hormanglar bo'ladi. Qalay ishlarga, sog'lig'ingizni menga bering bular. O'ting bu yerga. Qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshi. Nima qilish kerak bu? Jahon, bu menga bering, men tashlayman, aka, qochib turing bunday. Qani? Bu nimaga kirroq paxta, bilasizmi? Buni mashina tergan. Tushunyapsizmi? Qo'l terim emas bu. Buni mashina. Bu beg borku, zavodni yuragi tomiri hisoblanadi. Agar mashinada paxta bormasa, zavod yurmaydi, chunki birinchi kelgan paxta. Nima bu? Pilisozmi bu? Pilisoz emas. Ha, pilisoz. Yo, tortib ketyaptimi? Ha. Men sizga ma'lumot berib o'tamanda Jahongir. Aha. Kimdiz menasi? Aka, bizga og'ir ish ekanmi? Tinchamiz. Nima deb o'ylaysiz siz nima? Sizga chiqib mikrofonda ashula aytishmi? Butun zavodni mashin chiqishi mashinadan boshqarmasa bo'lmaydi. Agar bular 2 kishi emas. Bir 10 kishi almashib turadi. Tushunyapsizmi? 2 kishi charchaydi, 2 kishi o'tadi, 2 kishi charchaydi, 2 kishi o'tadi. Nima dediz? Zavodda vena tomiri, qon tomiri mana shu yerdan ketadi, qadavalga. Siz qachon bilasiz bunaqa narsalarni? Men qarang, bitta odam sal degani o'rgatdi. Shuni o'rgatdirsa bo'ladi. Menga paxta sog'ovasida munchalik zavod to'g'risi menga tushuntirish shart emas. Nimaga? Men rahmatli bobom zavodda ishlagan. Rahmatli amakim ishlagan, rahmatli otam ishlagan. Men o'zim ishlaganman zavodda. Zavodda men qo'pol qilayotganda mashinani bakidan kirib, bulishtirdan chiqib ketadi deydi-ku. Men qarang mana, hozir mana Jahongir. Men sizga tushuntiraman, mana paxta kelyapti-ku. Ha. Paxta keladi-da, mana bu yerda musorni oladi. Tushunyapsiz mana. Mana qarang, musorni olib, mana qarang. Voyaga kirlar yo'q o'zi. Ko'ryapsizmi voyaga changni? Changni olib, ha. Paxtani quritadi, mana uni ko'ryapsizmi? Ha. Bu sushka deyiladi. Paxtani changini paxtani namini oladi. Bo'lsa quritadi. Quritadi. Keyin ichkarida nima qilishini ko'rsataman, yuring. Bu zavodda bu voyaga paxtalar keldi-ku. Paxtani namini oladi. Ha. Sushka deyiladi. Issiq kelyapti. Ko'ryapsizmi? Ovozni eshityapsizmi? Ha. Toshlarning ovozi bu. Paxtada qum, tosh, chang'aloq bor. Bular hammasi yerga tushgandan keyin aylanib paxtani quritadi-da. Paxtani chigit bilan toladan ajratishga tayyorlab beradi. Ha. Bu paxtadan chiqqan musor yana qayta ishlanadi. Ko'ryapsizmi mana paxtani chalog'i bilan terganlar bor-ku? Ha, ha. Chalog'i bilan terganlar mana shu musor bu mollarga. Ha, mana u narsani ko'ryapsizmi mana qarang. Ha, bu musor. Bu musor. Buni moli yaxshi edi. Ha. Mol esa semiradi. Ko'ryapsizmi?
Hazır bu paxta qurudu. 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 Endi buni chigiti bilan tolasini ajratish uchun narigi sexga kiramiz. Ko'ryapsizmi, hurmatli tomoshabinlar? Bitta paxtamiz qanchalik jarayonni o'tib, qanchalik ish kuchda o'tib, keyingi sexlarga boryapti, qo'lga yetib boryapti. Paxtakor, paxtakor, omad bo'lsin senga. Joyga soling, joyga soling. Yo'g'ingiz, bu yoqqa kiring. Qo'lingizni xor chiqib o'tirmang. Mana boyagi paxta, to'g'rimi? Boyagi suchkadagi qo'lingiz chiqmang, arra bor bu yerda. Mana chigit tushyapti. Chigit bilan paxtani xuddi shu yerda ajratadi. Chigitning har xili bor. Birinchi yerdan chiqdi chigit. Mana bu yerga keladi. Bu qarang, qoraroq, oqroqda bu qoraroq. Bunda hali paxta bor. Ko'ryapsizmi? Buni ham qayta ishlash uchun bu yerda talab ishlatiladi. Bu mana chetida yuqini ham shilib oladi. Shilib oladi. Nimaga ayollarimiz ko'proq ishlaydi, bilasizmi? Sababi erkaklarga qaraganda ayollar kuzatuvchanroq. Ko'ryapsizmi? Nimaga ro'molda? Nimaga? O'zbek ayoli gap undami? Soch lentaga kirib tortib ketib qolmasligi uchun. Rahmat sizga, charchamanglar. Biz sizni tepaga olib chiqamiz, tepa ko'rasiz. Mehmonlar, olib chiqdik. Mana siz ko'rdingiz, to'g'rimi? Ha. Oppoq paxtani. Ha. Mana. Mamletda press qilishadi, mana. Eng belda oladigan paxta zavodi mana shu bo'ladi. Qancha og'irlik, qancha buni taxminan? 200 kilodan oshib. 200 kilodan oshib. Bittasi. Bittasi. Buni har birini oling bo'ladi. Qarang, u mamletda toza paxta chiqyapti. Balakno chiqyapti, balakno oppoq paxtani ko'ryapsizmi? Yani bu yerda press qiladi. Press qilib bu tomonga olib kelib mana. Hozir qo'lda chiqaryapti buni. Hammasi orqadan oyoqda chiqarib, qarab turing. Qo'ch mana, qo'l mehnati. Bosib olmaysanmi? Yo'q. Professional deyiladi bular. Tushundingizmi? Hozir ko'rasiz hozir. Buni hozir mana. Bu nimaga bunday? Bu hozir 200 kilo emas o'tdi. Siz tortib oldingiz-ku. 5 gram. Yo'q, hali buni taroziga tortadi. Ha. Buni taroziga tortib, hozir men buni sizni sikladiga olib tushaman. Yuring, taqsir yuring. Mana hozir bu tushga turadi. Tayyor. Tayyor. Buni men sizga nimaga aytayapman? Bilasizmi nima? Mana Dilmurod og'aynimiz mana shu klaster rahbari. Aha. Otam rahbari zavodda ishlagan bilmaymi-ku. Bu bola zavodda oddiy ishchi bo'lib ishlagan. O'sha payt o'sha mukammal o'rganib, qarang-da. Oldin biz mana paxtani bor-ku, xuddi shunday qilib chet elga sotardik. Ha. Bo'ldi. A klasterlar, hozir klasterlarning vazifasi ignadan ipigacha hammasi o'zi qiladi. Endi zavod o'zimiz quramiz. Shuni ham qurilyapti zavod. Demak, bu o'zimiz ipak chiqaramiz, o'zimiz matolar ishlab chiqaramiz, o'zimiz kiyim kechi ishlab chiqaramiz, shunaqa. Mana shu klasterga qo'yilgan talabim xuddi siz aytgandek, ya'ni mana shu Sayxunobod tumanida dehqonlarimiz tomonidan yetishtirilayotgan shu paxta xomashyosini terib, yig'ishtirib, mana shu paxtasini, tolasini tolaga, chigitini chigitga ajratib, tolani ip qilib, uni mato qilib, uni tayyor mahsulotgacha, ya'ni mana shu kiyib yurgan kiyim kechagimizgacha qilib chiqarish talabi qo'yilgan. Xudo xolasa, bu paxtani oldin eksport qilingan bo'lsa, endi bu paxtadan 5-6 barobar ko'p pul topamiz degani, to'g'rimi? Gap pulda emas, gap ishchi o'rinida ham bor. O'zingiz o'ylab ko'ring. A bunda mana bitta xos tekstil zavod qurilyapti. Oldin ish kuchi faqat paxta terilardi. Terilardi. Bo'l, endi zavodda bo'lardi. Zavodda bo'lardi. A endi tekstil bor, mez bor, yog' zavodlari bor. Undan yog' zavoddan oladigan mahsulotlarimizga qo'yiladigan sovun zavodi bor, buni kunjala bor, molga xullas hammasi bo'ladi. Pul ko'jora, pul ko' hamma. Ancha-muncha pulni chetga berib olardi, tushunyapsizmi? Ana endi o'zimizda bo'ladi, o'zimizda qoladi. Mo'ljal qancha hozir? Ishchi o'rni. Sirdaryo politexnika. Xudo xolasa mana shu 2 yillik mo'ljallayotgan ishchi o'rnimiz 2000 ta kamida ishchi o'rin. Shundan 1200 ayollar. Men ana. Ko'rasiz, o'zim kelib alohida televizorni ochsam bo'ladi Sirdaryoda. Sirdaryoda. Ko'ryapsizmi, mana hozir Sirdaryo bo'lyapti. Assalomu alaykum. Prokuratura tomonidan tashkil qilingan joy. Men qarang, shunaqa narsalar eshitdimki, hattoki bizda har bir prokuraturadan kelib, dam olish kunlari mana shu yerda paxta terishga o'zlari chiqishyapti. Tushunyapsizmi? O'shalar uchun mana prokuratura xodimlari. Prokuratura xodimlari, masalan, Guliston shahar, Yangiyer shahar, Bayut tumani, Sayxonobod tumani, bizda tumanlarimiz ko'p-ku. Shirin shahar o'sha yerdan kelib, yotoqxonalarga kirib ko'ramiz. Mana hozir ko'ryapsizlar, hurmatli tomoshabinlar, biz mana ko'chmas yotoqxonalarda biz ana shipollar o'rtasida. Mana biz ko'ryapsizlar, mana oldin studentligimizda shunaqa joyda yotardik, eslaysizmi? Lekin bor-ku, men bitta narsaga qoyil qoldim. Oldin paxta terimiga biz bolaligimiz, yoshimizda hamma o'zi bilan o'rin ko'rpa qilib olib ketardi. Eski maktablarda yotardik, bog'chalarda yotardik. Lekin bitta, menimcha
hamma o'rin qo'rqilib bir xilligidan ma'lumki qilib berishgan bularni. Albatta, albatta. Hozir ham men qarang. Sharoit bor. Tersangiz bo'ldi. Tersangiz. Vaqtim teri chishdi. Hatto pechkada ham qo'yib qo'yibdi-ku. Havo issiq, lekin pechka. Mabodo yomg'irchi sal sovuqchi bo'lsa, shuni pechka choy qiladi mana. Ko'ryapsizmi? Hamma joyda chiroq bor. Hokim bo'lgandaysiz. Salomatlisiz. Men qarang, hokim bo'lib narsan ko'rib men xursand bo'ldim. O'zim bular har doim aytadi, Sirdaryoda baliqdan boshqa nima bor deydi. Men aytdim, "Esing oldi. Sirdaryoga borib ko'rgin, bir marta vaqt ajratgin, Jahongir o'rtoq yurgin." Ko'rsatingda meni keldi. Ko'rdim. U paxtaga ketyapman degan bir armiyaga ketyapman deganda gapdi. Majlisga to'g'rimi? Mashinalarga o'rtoq. Davolash xonalari ham bor. Medpunktlari ham bor. Yuvinish xonalari hammasi. Men tabriklayman. Paxtani planni topshirganingizdan tabriklayman. Hokim bor. Gapga bo'layotgan birinchi bo'lib tabriklaymiz. Biz bundan juda ham xursand bo'lib. Ichkan bilan aylanasizmi, Jahongir? Qani ketdik, ha, yuringlar biz. Ketdik endi. Shuroq hayli qiling. Assalomu alaykum. Yo, hamma qani? Qandaysiz bo'lib? Sog'lik yaxshimisiz, yaxshimi? Men bu lagerku bu lagerni bolaligimda toqqa chiqqanda buni. Men qarang, siz mana bunisida, bunisida. Qarang, bunisida issiq suv, bunisida qaynoq suv, bunisida illiq suv. Mana hazillashardik onda qarang. Hazillashardik onda qarang. Men qarang, nima bunda shuncha somovar. Bu har xil choy. Ko'k choy, qora choy. To'g'rimi sizlarda shuni? Bu kiguti. Kiguti agar davlaningiz ko'tarilsa, kiguti. Bu toq bizda Sirdaryoda zomindan keladi. Har xil bundaqa mana ko'ryapsizmi? Ko'kotga o'xshagan har xil anolar bor, o'tlar bor, tushunyapsizmi? Hamma ham choy ichmaydi, bir xil aytadi. Damlamadi. Qaysi? Oq choy. Bu oq choy. Bu choy hali aytolmayman. Bu qaynamaydi. Bu yo'q, bu dog' suv. Dog' suv. Bizlarimizga atalar dog' suv. Mana har xil choylarimiz bor, kib o'zlari, kib o'zlari olib ketadi. Paxtakorlarimiz kutib qolishdi, kirib kayfiyatlarini ko'tarmaymi? Endi bu yo'q sizga bog'liq. Men mezbonman, siz mehmonsiz, Jahongir. Bizni viloyatimizga xush kelibsiz. Mezbon xizmat qilmaydimi? Yo'q, men sizga choy poy tashiyman, siz bu xudo xolasi paxtakorlarimiz kayfiyatini ko'tarasiz. Ketdik. Ketdik. Assalomu alaykum. Otam yaxshimisiz? Salomatmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Qo'lim qolib ketdi. Necha kilo osh damladingiz? Aka, yaxshi, bizga ham qo'shib qo'yaver. 30 kilo. 30 kilo? Necha kishi bir 30 kilo yetadi? Kistan? 300 odamga. To'rg'amosh. To'rg'amosh. Ha, Andijonchasiz? Andijondanmisiz? Andijonlikman. Assalomu alaykum. To'rg'amoshmi? Ha, demak. Sizlarga qo'rlik kirib olsak urchatamiz. Yo, meni. Manga qarang, siz boydan biri. Sirdaryoda bunda, Sirdaryoda bunda. Oshpaz ham, choyxonachi ham Andijondan keldi. Endi zo'r bo'lsin deb olib keldik-da. Ha. Boshqa hozir damlangan guruchidan qaradim-da, bu boshqacha oshku dedim. Har kuni damlayapsizmi bu yerda? Har kuni. Har kuni. Ey, Dilshodbek. Har kuni damlayotgan ekanlar Anjonchi. Ochimda hidini hidlang Anjonchi. Sen hali tayyormasu? Osh tayyormi? Tayyor. Tog'las, tayyor. Osh tayyor. Qachon buzasiz? Osh tezroq bo'lsa. Dasturxonga o'tirsa buzaladi. Bo'ldi, demak, navbat sizga Jahongir Poljon sizni juda hurmat qilamiz. Bu yerga ki oshsiz biz o'zimiz ko'k choylarni damlayamiz. Ya, assalomu alaykum, baxtakorlar, xormanglar ey. Qarindoshlar qandaysizlar? Sog'lik yaxshimi? Hech kim paxtakorga o'xshamaysizlar. Hammalaring bo'yanib, yangi kiyimda o'tiribsizlar-ku. Demak, bitta qarsakinglar bilan sahnaga. Yo, bunaqa qarsak bo'lmaydi. Boshqa daladagilarga alam qilsa iltimos. Sayg'i qilaman. Bo'ldi, shuni akangatib, davom etamiz bayramni sahnaga. Jahongir Poziljon bilan taklif qilamiz. Yana uchrashuvga kech qolib kelding, kayfiyatim buzib jonim jonim. Anhorni bo'yida sarg'ayib kutdim, kelayapsan kulib jonim. Seni qanchalar sevishim nozimdan boshqa bilmas hech kim. Sen ham sevasan meni, lekin tan olmaysan-da deyma. Dilimdan olam, olam. Shalolam,
Qalays opa? Yaxshi, rahmat. Qalay bo'lyapti? Zo'r bo'lyapti. Mazza qilyapsizmi? Chunki Layloman zo'r quvonch. Jahongirga kelganga xursandman. Jahongirga xursandmisiz? Hammalaringga dilshodman. Zo'r bo'ladi jahongir. Qo'ydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsizlar bizni bayotga. Yurtlaringizni sog'inib kelibsiz, rahmat sizga. Rahmat. Qalays o'zingiz? Rahmat. Yaxshimi? Xudoga shukr. Tabriklayman bayram bilan. Rahmat, katta rahmat. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, voya va'da berdim men. Eng zo'r o'yiningizni sovg'a berib oldim. Mana shu razay qizimiz bari 3 kilogramga faqat yerganlar. Shunday bo'lsa ham lekin zo'r raqsga tushdilar. To'g'rimi? Ko'zimga qarang, nechta terdingiz? Yo'q, hali. Nechta terdingiz? Nechta terdingiz? Kecha nechta terdingiz? Kecha aytdim-ku. Qancha? 100 kilo dedim. Bo'ldi, mana sog' bo'linglar. Yangi mebelingizni qo'ying. Sog' bo'ling, davlas bilan boriga boringizga barakada ko'rishamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, sizni O'zbekiston ko'rsatdi. Xuddi shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Tinchishamdi. Zo'r devini ko'ring, xudo xolisa Sirdaryoning sirli joylarini ko'rsamiz. Sizlar bilan ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Lada avtomobillarini 6 million so'mgacha foyda bilan xarid qilishingiz mumkin. Shoshiling!